Voy, buni salonini go'zalligini, radnoy. Sizga mana shu mashinani ilindim. Inshaalloh shu yil shunaqasidan nasib qilsin-da. Yaqin o'rtog'ingizni oldingizga o'tkazib olib, bo'lib ketgan ishlarni, problemalarni kulib eslab yurish nasib qilsin. Li7 Ultra sotuvimizda bugun akalar 2024-yilda ishlab chiqarilgan, probiga bor yo'g'i 24000 kilometr. 21000midi? 21000 kilometr. Mashinamizda polniy bron plonka qilingan, Michelin balonida turibdi, zavodskoy. Kurugovoy qilingan ekan akalar, bron plonka, orqalar, bagajlar, eshiklarigacha qilingan ekan. Kraskalari top-toza, hech qanaqa texnik ishi yo'q, chaqa-chuqa, sarapina bo'lgan joylari yo'q. Mana bitta aylantirib ko'rsataman. Ko'ringlar akalar. Salonlarni ham ostiga ko'rsataman. Mashinamizning narxi juda ham arzon narxda akalar. Minuchiga вообще shikalat narx akalar. Avshipkalari qirilib, chizilib ketmagan matviy holatda bo'lib turibdi. Bu yoqda mana salonlarni ko'rishingiz mumkin. Xullas, nima navorot kerak desanglar, hammasidan bor. Slipoy zona, beskuluchoy dostуп, 360 kamera, abduf, abagrev, massajden, xullas hammasidan bor akalar. Hozir gapirsam vaqt yetmaydi. Salonimizning orqalari ham juda ham chiroyli ishlangan, o'ta go'zal akalar. Bu yoqda avshikalarni ko'rishingiz mumkin. Akalar, narxi $47900 bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Pastda nomerlar qoldiramiz.